sizə imzayızlar. Mənim yurtumda mavsum hitləri gala şovsu və barçəngizdən energetik balansingizini ən maksimal dərəcəyə qotarışıngızdan sorab qalamız. Yuxarı kəyfiyyətli ötkəzişkə mənimcə tayyar bolsangiz gərək. Bugün dər xəqiqət ötkən aylarda ən hit Küprikdə yaş tızılır Yürək bağrı yazılır Küprikdə yaş tızılır Yar ısmını oğlu gel Koyup gitkenler kemli Yar ısmını oğlu gel Koyup gitkenler kemli Küyün çekim küyünme Ajoyib istedodli shoirlarimizdan birini taklif etamiz. Aynan ular sizga mavsum hitlari statuetkasini taqdim etishga muvaffaq bo'ladilar. Demak, qarshi oling Botir Rasulov. Sevgili shoirimiz Botir Ergashev bugun Alisher Fayzga taqdim etmoqdalar. Qarshilar bilan qo'llab-quvvatlaymiz mavsum hitlari rutbasi hamda xuddi mana shunday go'zal guldasta. Aynan ilk mavsum hiti Alisher Bu Bundan tashqari o'z ishini
sahnamızda ve siz qatoringizda turish uchun ekan biz mamnuniyat ila yana bir bor takrorlanishga majburmiz agar. Tabriklaymiz, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Ayxon, siz gul beras. Yana sen mana shu statuyachisan. Demek bu var ya bizim bir sana ama. Sizni har shu mavsumda mana shu sahnada ko'rishimizlarga ham nasib etsin. Ijodingizga ko'z tegmasin. Yana bir bor olqishlar sada asosida Gursanam Mamazoitovani kuzatib boramiz. Xonanda davramiz markaziga chorlaymiz. Eng sarali kit navolar bilan e'tiborimiz markazda. Marhamat. Ismon tomon jonimdan hayotimga ziyokonim maxsus intervyularga sizni taklif qilamiz va oqshom sizlarga yoqyaptimi? Xonanda Shahzoda qo'shiq, lekin meni nazarimda Oyxon bu kuz mavsumiga juda ham mos bo'lgan tarona, chunki oldinda yomg'irlar mavsumi. Albatta birozgina rutbali ob-havo bo'lsa-da, albatta biraz maqnaistro ma'noda biz juda O'zbek konsert davlat muassasasi konsert boshqarmasi boshlig'i Muzaffar Sayfullayev topshiradilar. Biroz olqishlar bilan kutib olamiz sizlarni. Marhamat. Tabriklaymiz, sovrin muborak bo'lsin. Bu shoh zamon sizlar uchun kuylaydilar. Marhamat. Kutib oling va eng e'tiborli jihati shoh zamon estradamizdagi o'zini yomonlab qo'shib kuylagan eng birinchi xonanda hisoblanar ekanlar. Mana shunday ma'lumotni bizga yetkazishdi. Ko'rinishingizga gap yo'q, aytingchi, yoz mavsumida qaysi tarona aylandi sizning playlistingizdan joy oldi? To'g'risini aytsam, Shahzoda va Rayhonning barcha qo'shiqlari, Munisa Rizayevaning barcha qo'shiqlari nafaqat mavsum hiti, balki har bir oy, har bir hafta hitiga aylandi. Fikrlarga qo'shilasizmi? Rayhon va Shahzodaning muxlislari bormi? Rahmat. Joyingizga o'tirishingiz mumkin va shu sahnadan turib sizlarga o'z qo'shiqlarini ijro etishga shay turgan san'atkorlar kim deb o'ylaysiz? Yo'q, qoyil.
Mana shu o'zlaridan to'g'ri javob birinchi variantni o'zi aniq nishonga tegdi. Demak, gapni qisqa qilgan holatda hozir tezroq ularga navbat bermasak, muxlislardan gap eshitib qolishimiz ehtimoldan xoli emas. Demak, azizlar, barchamiz qarshi olamiz. Ummon guruhi. Agarda so'zlarni bilsa istiqlol. Hammamiz birgalikda kuylaymiz. Uyalish yo'q. Qo'rqoq qilsam doim bo'lar band Ko'ngil nega durg'ash Balki ko'ngil haq Balki no'haq Bormi o'zi ko'zlarimda haqiqat Yo shunchaki o'tkazmoqdamiz amma vaqt haq Yo'sin boshladim o'lmaganimdan keyin javob Nega mani yo'nalishimga javob bermayapsan desam Deydi bor yonimda odam Dugonam bilan sirlashib yotibman Sirlaring kim haqida nigini bilaman Sen mani aldama aldashib urma kim bu qayda ishlashini ham bilaman Yuraki vermaydi lekin zavob indama Tanı bu yollar kayda can borar ikin Vicdan degen oz bolsa ham qiynalar mikin Koramiz kimi foyda topa olar ikin Yutar mikin yok yiyip kazar mikin Soğukta zarar koymasın Ama sebep no murojaat qilmoqchimiz. Balkon nima deb o'ylaysiz? Aynan mana shu tarog'ani mavsum hiti deb e'lon qilsak, to'g'ri bo'ladimi? Muhammedov. Aha, yana? To'g'risini aytavering. Shu yerdaligim uchun maqtash shart emas. Zarina Nizomiddinova. Zarina Nizomiddinova va aynan u ham sizlarni yaxshi ko'radi va aynan shu daqiqalarda davramizga aktrisa Zarina Nizomiddinovani taklif qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Barchangizni ko'rib turganimdan xursandman. Mavsum hitlar konsert dasturiga taklif qilishganimdan baxtliman. Aynan shu man sevimli guruhim Ummon guruhiga mana shu mukofotni topshirayotganim uchun xursandman, baxtliman. Rahmat. Rahmat. Zarina, mikrofonni bermaysiz. Zarina, mikrofonni olishingiz mumkin. Yana bir narsani gullarni taqdimlashingiz mumkin. Undan keyin yana gullarni qaytarib berasiz, chunki bu yog'ini keyin aytaman. Zarina. Rahmat ishimizga. Katta rahmat Ummon guruhi qizlar. Beraman. Eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlarimdan dunyoga keladi inson asli yig'lab. Gulzoras qo'shiqlaringiz bo'lsin. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist go'zal va betakror Rayhon Ganiyeva kuylaydilar. Marhamat azizlar. Rayhon Ganiyeva. Thank you.
Güzel va maftunkor Rayhon. İşletish qiyin bu vaziyatda. Har doim mana shunday go'zal. Nafaqat tashqi qiyofalar, balki qalblari ham go'zal bo'libursin hamisha. Rayhonni chin qalbdan tabriklaymiz va albatta ularga mavsum hitlari statuetkasini topshirish uchun davramiz markaziga Farhod Abdullayev bir qancha go'zal bilasalarni ham Rayhon qabul qilmoqdalar o'z muxlislaridan. Albatta eng katta sovg'a mana shu muxlislarning mehri, e'tibori meni nazarimda. Xalqimizga manzur bo'ladigan qo'shiqlar va hit darajasidagi qo'shiqlar kuylash barcha xonandalar uchun baxt. Baxtli xonandalar bilan bir Rayhon olqishlaringiz. Dilros, bardavom olqishlar sadosi ostida topshiramiz. Tabriklaymiz. Albatta baxtingiz doimo butun bo'lishini tilaymiz va biz davom etamiz. Navbatdagi san'atkorimizni albatta taklif etish ilinjidamiz. Tanishlarini ko'pchilik bilmaydi ham, lekin taronalarini juda ham yaxshi tanishadi. Ismlarini bilishsa kerak? Ismlarini albatta bilishadi. Biz ham bilamiz va mamnuniyat ila e'lon qilamiz. O'zgacha yo'nalishda ijod etuvchi janob Rasul. Men bu taronani o darajada hit deb hisoblamayman. Ana boshqacharoq bordi-ku. Captiva sariq sochli qiz keladi, o'ynadi, undan keyin yana nimadir qiladi. Ana shu taronani menimcha haqiqatan ham ko'rsaganligingizni sezdirdingiz lekin. Nafaqat men balki o'tirganlar ham aynan Captiva o'ynadi qo'shig'ini yaxshi ko'rishadi. To'g'rimi? Bu qo'shiq dasturimizda yo'lida qanaqa bo'lar ekan aytsak. Edversiz juda ham zo'r bo'ladi. Bo'l, agar muxlislar yaxshilab qarsa aytsa, mayli bu so'raqdir. O'z onalariga gullarni topshiradilar. Guldiros va
Qarsa kerak bo'lsin. Bravo, bravo, sizlarga rahmat. Ana otamdan yodgorim, onam. Bilaym hammamizning xamonajonlarimiz umrlari ziyoda bo'lsin. Boshimizdagi tojimiz mana shu tirik hayot bo'lgan ota-onalarimiz ko'z tegmasin ilohim. Hamisha bizni farzandlarni rohatini ko'rib yuringlar. Sardor Rahimxon azizlar. Iroda Ismoilova. Muhammad Davlat mukofot sovrindori. Her doim aytaman, bir narsani hech qachon esimdan chiqarmayman. Bir paytlar hamma san'atkorlar mana shu sahnada turib, ozmi, ko'pmi mana shunaqangi e'tibordan kam bo'lmaslikni, mana shunday mukofotlarni olishni hammamiz orzu qilganmiz. Shuning uchun har gal mana shu sahnaga chiqqanda shukr qilishni ham esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Rahmat azizlar, boringizga shukr. Salom Rahimxon, ketib qolmay turasiz. Qani o'sha? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Yaqindagina Tojikiston davlatida konsert dasturlarini namoyish etdilar. Tashqaridan juda ko'p kishini qiziqtirish savol, ot qani degan narsa. Endi chegaradan o'tib o'tish juda ham qiyin, lekin shunga qaramasdan Termizda turibdi. Juda ham yaqin bo'lgani uchun Termizga borib qo'ydi otni. Zotdorat, degan Xudo xolisi, men ham otmani hayotimni qayindirman deb bitta o'rin tushish uchun ot minishni o'zimga niyat qildim. Xudo xolisi ot tirik. Nasibimiz yaqin kunlarda reportaj qilamiz. Hozir hamma hayron Sardor aka nimaga ot haqida gapirishyapti. Sardor Rahimxonga aziz muxlislardan biri ot sovg'a qildi Tojikiston davlatidan. Albatta, rahmat. Va bugungi mavzu yoz mavsumida Sardor Rahimxon qizlarning go'zal ismidan biri haqida qo'shiq kuyladi. Qaysi ismga kim biladi? Shahnoza. Kim? Shahnoza. Rahmat. Sardoriga hukm bo'lsa, ana shu taraflardan qo'shib etmoqchimiz yo'q bo'lasiz. Marhamat, faqatgina qarsaklaringiz jarang ostida. Sardor Rahimxon, shunda qolgan shirin ovozing kelakki yurak kuchlansin. Aqlni oldir nozimizni nozim. Kechamizning mehmon ijodkori chiroyli qo'shiqlar bilan. Armonlar girdobi, ayriliqning oftobi, rangingda ishq azobi, sen o'sha, o'sha sen. Oshirish maqsadida yuklangan va ajoyib klip suratga olingan tarona va yana bir kay aytishimiz mumkin yoz mavsumida haqiqatdan ham bu tarona hit bo'ldi va YouTube'da 6 milliondan ortiq tomoshabinlar e'tiborini tortdi aynan mana shu klip. Buni qarangki, hozirgi e'lon qiladigan san'atkorimiz menimcha sizlarga juda ham manzur bo'ladi. Sababi esa hozirgi e'lon qiladigan ijodkorimiz juda ham yaxshi inson, juda ham yaxshi ijodkor va xalqimiz ardog'idagi marhum san'atkor Oxunjon Madaliyevning farzandlari
Albatta, juda ham to'g'ri ta'kidladingiz. Ot bosganda toy bosar degan naql bor. Tilak bildiramizki, xuddi otalari singari hamisha mana shunday xalqimiz ardog'ida xalqimizning eng sevimli farzandi bo'lib yursinlar. Biz shunga tilakdoshmiz. Oxirjon Mamadaliyevni esa oxiratlari obod bo'lishiga tilakdoshmiz. Chunki bu yerda ularni mana qanchadan qancha muxlislari o'tirishdi. Garchi o'zlari bu yerda bo'lmasalar-da, ishonchim komilki, ularning ruhlari ayni kezlarda juda ham shod. Demak, davramizda xush ovoz xonanda Qarshi olamiz. Illat shanim sotgan bo'lsa o'zbek emas. Zalolatda yotgan bo'lsa o'zbek emas. Millat shanim sotgan bo'lsa o'zbek emas. Zalolatda yotgan bo'lsa o'zbek emas. Bo'lsa o'zbek emas o'zbek emas o'zbek emas millat shanim sotgan bo'lsa o'zbek emas o'zbek emas o'zbek emas tanda ko'z yoshlarini tiyib tura olmadilar negaki haqiqatan chuqur ma'noga mohiyatga ega bo'lgan bu qo'shiq albatta har bir insonning qalbidan chuqur joyga egalagan. Shunday ekan biz ayni damda davramiz markaziga Sitora Farmonova o'zbek kinosining yorqin vakillaridan mashhur kinoaktrisa. Hozirgi klipingizni ko'rib sizga tashakkur etmoqchiman. Umuman bugungi kunimizga, bugungi tinchligimizga mingdan-ming shukr Allohga aytish kerak. Yurtboshimizga o'tib ketgan Islom Abdug'aniyevich Karimov tufayli biz bunaqa kunlarni ko'rmayapmiz, ilohim ko'rmaylik. Otangizni yo'llaridan ilohim borish nasib qilsin, otangiz ruhlari ilohim sizni qo'llab-quvvatlasin. Tabriklayman sizni. Demak, sovrinlarni ham topshirishingiz mumkin, marhamat. Qadrbaland san'atkorimizga muborak bo'lsin deymiz va keti uzilmasin degan maqsadda davom etamiz. Albatta, hozir o'zi ssenariyda yo'q edi rosti, lekin shunday talab bo'ldi. Yana bir chiroyli qo'shiqlaringizdan birini ayni daqiqalarda kuylab bersangiz, bunga qadar esa albatta Sitora Farmonova sovg'alaringizni
muxlislarga manzur kelaveradi meni nazarimda. Albatta o'lmas qo'shiqlar hamisha bor. Ular bizning qalbimizda siz aytganingizdek va ularning umri boqiy bo'lishiga biz tilakdoshmiz. Azizlar davom etar ekanmiz navbatdagi sohir nafas xonandamizni yaxshi ko'rmaydigan inson bo'lmasa kerak. Shaxsan biz oilamiz bilan mana shu oila vakillarini juda ham yaxshi ko'ramiz va mamnunman ayni damda ularni davramiz markaziga taklif etayotganimizdan. Ishonishni bilmay qoldim so'zlaringga ham. Yakunlamay ketaverding ko'zlarimda. Bir söz geldi ki tardamda kılgenlere Bir vafa yok sen gel bir söz deme gençe Geflerin geçi de bana trik ben kare Triklikte senin uçun bulik ben kare Huzurunu sen minden demek su senden sonra Bir de kanlı katıra söz deme gençe Demak mana shu Ziyoda tomonidan ijro etilgan taronani, ya'ni mavsum hitlari taqdirlash marosimida dodli va serqirra ijodkor, umuman olganda samimiy inson Yigitali Mamajonovni taklif etib qolamiz. Marhamat azizlar. Yigitali Mamajonov. Ularni ham unutmasdan ularni bemalol bugungi mavsum hitlari taqdimoti sovrindoriga topshirishingiz mumkin. Tabriklaymiz Ziyodaxon. Fursatdan foydalanib tabriklab qolaman Ziyodaxonni. Ilohiyimiz joyingizga yana ijod qo'shilsin. Hamisha mana shunaqa xalq nazarida bo'lib shu narsani ro'za aylasin. Va sizlarga ham kuch-quvvat tilab qolaman. Charchamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Tashakkur bildiramiz Ziyoda. Sizga katta rahmat va biz oqshomni davom ettiramiz. Qoyib 9.9 emas 100% insonning eng sevimli xonandalaridan biri deb aytamiz. Nafaqat O'zbekiston balki O'rta Osiyoning eng sevimli bo'lgan ijodkorlaridan biri O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova.
artisti, primadonna Yulduz xonim Usmonova. Bir minut. Taklaringiz bo'lsin. Men sizlarni eshitmayapman. Boshqa narsa, qarsang boshqa narsa. Rahmat aynalib ketay. Qancha san'atkorlar, ne san'atkorlar kelib ketayotgandir. Ay rahmat bolam. Mana shu yetgan haligi chiqib ketgan san'atkorlarga ko'p narsa kerak emas. Guldiroz qarsanglar. Agar qo'llar sinmagan bo'lsa, ishlab tursa xursand bo'lamiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Guldiroz qarsay bo'lsin. Rahmat. Yulduz opa, bir savol bermoqchimiz. O'zi hit deb qaysi taronalarga e'tirof etsa bo'ladi? Hit deb qaysi qo'shiqlarni aytish mumkin? Qanday qo'shiqlarni hit deysiz? Menga qolsa hit demasdim, sevimli qo'shiqlar deb aytgan bo'lardim. Hit bizda boshqacha bo'lgan bo'lardi. Hit boshqa narsa. Lekin sevimli qo'shiqlar, taniqli qo'shiqlar, bular tanilgan qo'shiqlarda bugun. Sevimli bo'lganlarni ayta olmaymiz chunki 10 yilda bitta tug'iladi. Mana men degan san'atkorda ham sevimli oson narsa emas. Hit degani taniqli degani. Shuning uchun taniqli qo'shiqlar desek yana ham yaxshi bo'lardi chunki uje para degan joylari bor deydi. Sekin to'g'rilasa bo'ladi. Aynan bugun mavsum hitlari taqdimi Afruzni taklif qilamiz. Marhamat Guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin. Mavsum hitlari taqdirlash marosimida hozir primadonna Yulduz xonim Usmonovani taqdirlash uchun Davramon markaziga taklif etdik. Marhamat. Guldiroz va Davronning qarsaklaringiz bo'lsin azizlar. Azizlar, Yulduz xon, siz, men bilmayman, sizda qancha kuch kerak bo'ladi, qancha qalb kerak bo'ladi, shuncha odamni muhabbatini qanday ko'tarib yurarkin sizda. Ilohim, mana shu yuragingiz palvon bo'lsin. Katta sahnaga qaytganingiz chin bo'lsin. Ilohim, Yulduz xon, o'ylaymanki, bizning elimizning qalbi sahnasidan bir kun ham tushganingiz yo'q. Buni tasdiqlashadi. O'ziyam o'ylayman, siz haqingizda, o'zingiz haqingizda kitoblar yozsak, juda ham go'zal kitob bo'lardi. Bestseller hech eng ko'p o'qiladigan kitob menimcha shu kitob bo'lardi. Kutib qolamiz kitobingizni ham. Tabriklayman. Yozaman, birgalashib yozamiz. Mukofot bilan sizni chin yurakdan muborakbod etamiz va menimcha Yulduz xonim Usmonovadan yana bitta tarona tinglasak, hamma birdek shod bo'ladi, to'g'rimi? Mana shuni ushlab tursangiz, bilasizmi? Amirxon menga qirolichaman degan qo'shiqlari juda ham yoqadi sizlargacha. Sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. E'tibor uchun tashakkur. Biz sizlarni yaxshi